Aka, sizga 5 ta La Liga haqida savolim bor. Boshladik. 2024-2025-yilda oltin butsa yutdi. A. Rafinha, B. Lewandowski, C. Lamine Yamal, D. Mbappe. Mbappe. To'g'ri. Ikkinchisida qaysi yil oxirgi marta Atletico Madrid La Liga yutgan? A. 2020-2021, B. 2021-2022, C. 2019-2020, D. 2011-2012. Xo'p, Suarez Atletico o'tgan yili chempion bo'lgan, bu yokida 19-20 yokida 20-21. Adashmasam, shu Coviddan keyin edi 20-21. To'g'ri. Aha. Uchinchisi, qaysi jamoa birinchi bo'lib La Liga yutgan? O'zi javobini aytishingiz kerak. Savol dahshatli. Mayli, o'zimizda qiynamaymiz-da. Real deb qo'yamiz. To'g'ri. Qaysi yil La Liga boshlangan? A. 1925, B. 1930, C. 1924, D. 1929. 1929 To'g'ri. Easy. 5-savol. Qaysi jamoa eng ko'p gol urgan La Ligada? A. Real, B. C. Atletico, D. Barsa. Maylicha, sal qiziq bo'lishi uchun Barsa deyman. To'g'ri. 5 Real deb o'yladim. 5 tadan. Sizlarning ham savolingiz bo'lsa, izohlarda yozib ketinglar.